Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men siz bilan juda dolzarb va hayotiy ahamiyatga ega bo'lgan bir mavzuni muhokama qilmoqchiman. Bu ma'lumot ayniqsa 1930 yildan 1965 yilgacha tugilgan nafaqaxo'rlarimiz uchun kritik darajada muhimdir. Agar siz yoki sizning oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz shu yillar oraligida tugilgan bo'lsangiz, diqqat bilan eshiting. Chunki aprel oyidan boshlab aynan shu toifa nafaqaxo'rlar uchun yangi tekshiruvlar boshlanishi haqida gap so'zlar tarqalmoqda va bu haqiqatda ham muhim o'zgarishlarga olib kelishi mumkin. Bu ma'lumot hamma uchun juda muhim, shuning uchun hoziroq kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosing. Bu bizga bunday muhim ma'lumotlarni ko'proq odamlarga yetkazishga yordam beradi. Muammoning mohiyati avval qanday edi va hozir nima o'zgarmoqda? Oldinlari nafaqalar tayinlash va to'lash jarayoni asosan qog'oz hujjatlarga asoslangan edi. Nafaqaxo'rning mehnat daftarchasi, ma'lumotnomalar, arxivdan olingan hujjatlar asosida uning mehnat staji va ish haqi hisoblanar edi. Bu tizim o'ziga yarasha kamchiliklarga ega edi. Misol uchun inson omili sababli satular yuzaga kelishi, hujjatlarning yo'q bo'lishi yoki ularning noto'g'ri rasmiylashtirilishi kabi holatlar tez uchrab turardi. Ba'zi korxonalar bankrotga uchraganda yoki tarqatib yuborilganda ularning arxivlari saqlanmaganligi sababli xodimlarining mehnat stajini tasdiqlashda jiddiy muammolar yuzaga kelardi. Bundan tashqari, ayrim hollarda ba'zi shaxslar noqonuniy yo'llar bilan yuqori nafaqalarni rasmiylashtirishga urinishlari ham kuzatilgan. Tekshiruvlar asosan shaxsning o'zi pensiya jamg'armasiga murojaat qilganida yoki shikoyatlar asosida amalga oshirilardi. Ma'lumotlar bazalari tarqoq bo'lib, turli idoralar o'rtasida integratsiya yetarli emas edi. Hozirgi kunda esa mamlakatimizda raqamlashtirish jarayonlari jadal rivojlanmoqda. Hukumat har bir sohani shaffoflashtirish, byurokratik to'siqlarni kamaytirish va xizmatlar sifatini oshirishga katta e'tibor qaratmoqda. Bu jarayon nafaqa tizimiga ham kirib keldi. Endilikda yangi tizim joriy etilmoqda. Unga ko'ra davlat idoralarining barcha ma'lumotlar bazalari, jumladan soliq idorasi, kadastr, FHDO, bandlik markazlari va boshqa tegishli tashkilotlar ma'lumotlari yagona elektron tizimga integratsiya qilinmoqda. Bu esa har bir nafaqaxo'rning shaxsiy ma'lumotlarini, mehnat stajini, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlarni, oilaviy ahvolini va hatto fuqarolik holatini avtomatik tarzda solishtirish imkoniyatini beradi. Ushbu yangi kompleks tekshiruvlar aynan shu yagona elektron tizim orqali amalga oshiriladi. Maqsad nafaqa tizimidagi barcha noaniqliklarni, satularni va eng muhimi noqonuniy holatlarni aniqlash hamda adolatli pensiya tizimini ta'minlash. Bu tekshiruvlar ko'pincha nafaqalarni kamaytirish uchun emas, balki ularni to'g'ri hisoblash va potensial adolatsizliklarni bartaraf etish uchun qilinadi. Ba'zi hollarda bu tekshiruvlar natijasida nafaqalar qayta hisoblanib, hatto oshirilishi ham mumkin. Kimlar uchun savotirlanishga sabab bor va kimlar xotirjam bo'lishi mumkin. Endi esa ushbu yangi tekshiruvlar kimlarga ta'sir qilishi va kimlar uchun savotirlanishga sabab bo'lishi mumkinligini batafsil ko'rib chiqamiz. Birinchi navbatda shuni aniq aytish kerakki, agar sizning mehnat stajingiz to'liq va rasmiy tarzda rasmiylashtirilgan bo'lsa, barcha hujjatlaringiz tartibda bo'lsa, siz xotirjam bo'lishingiz mumkin. Yangi tizim sizning ma'lumotlaringizni tasdiqlashda yordam beradi, balki avvalgi satolar tufayli kam hisoblangan nafaqangizni qayta hisoblash imkoniyatini ham beradi. Ammo quyidagi toifadagi nafaqaxo'rlar diqqatli bo'lishlari va o'z hujjatlarini sinchiklab ko'rib chiqishlari kerak bo'ladi. Bir, mehnat daftarchasidagi yozuvlarda noaniqliklar mavjud bo'lganlar. Misol uchun A'zam aka 1950 yilda tug'ilgan. U o'zining butun mehnat faoliyati davomida 3 ta turli korxonada ishlagan. Ammo uning mehnat daftarchasida ikkinchi ish joyidagi bir yillik staji uchun hech qanday yozuv yo'q yoki yozuv muddati noto'g'ri ko'rsatilgan. Yoki bo'lmasa, ma'lum bir davrda ishlagan joyi, lavozimi to'liq, aniq yozilmagan. Avvalgi tizimda bu kabi noaniqliklar ba'zan e'tibordan chetda qolib ketishi mumkin edi. Pensiya jamg'armasi xodimi faqatgina mavjud hujjatlar asosida qaror chiqarishi mumkin edi. Yangi tizim esa bu kabi kamchilikka naanchilni avtomatik ravishda aniqlaydi. Chunki A'zam akaning shu davrdagi soliq to'lovlari, ijtimoiy ajratmalari haqidagi ma'lumotlar elektron bazada topilmasa, tizim darhol qizil chiroq yoqadi va tekshiruvga sabab bo'ladi. Bu holda A'zam akaga shu davr uchun qo'shimcha hujjatlar, masalan, ish joyidan ma'lumotnoma, arxivdan nusxa
so'ralishi mumkin. Du, ish haqi to'g'risidagi ma'lumot nimalarida qarama-qarshiliklar bo'lganlar. Misol uchun, Maftuna opa 1907 tug'ilgan. U nafaqaga chiqqanida o'zining oxirgi 5 yillik ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomani taqdim etgan. Ushbu ma'lumotnomaga ko'ra, unettanning onile inda maqsadi tanni uning ish haqi o'rtachadan ancha yuqori ko'rsatilgan. Ammo yangi elektron tizim Maftuna opaning shu davrdagi ish haqi bo'yicha soliq idorasi ma'lumotlari bilan solishtirilganda, ma'lumotnomada ko'rsatilgan summalarda sezilarli farq aniqlandi. Ya bu farq qasddan qilingan qissato bo'ladimi yoki buksgalterlikdagi oddiy qissatomi tizim buni aniqlaydi. Bu kabi holatda pensiya jamg'armasi Maftuna opadan qo'shimcha tushuntirish talab kelishi va zarur bo'lsa nafaqani qayta hisoblashi mumkin. Ba'zida bu holatda nafaqa kamayishi ham aksincha ortishi ham mumkin agar aslida Maftuna opaning ish haqi ma'lumotnomada kam ko'rsatilgan bo'lsa. 3. Norasmiy yoki qisman rasmiy mehnat faoliyati bilan shug'ullanadi. Misol uchun, Sobir aka 1955 yilda tug'ilgan. Uning mehnat daftarchasi bo'lsa-da, umrining bir necha yilini rasmiy tarzda dehqonchilik qilib yoki kichik tadbirkorlik bilan shug'ullanib o'tkazgan. Bu davr uchun u pensiya jamg'armasiga hech qanday ajratma to'lamagan yoki bu haqda ma'lumot taqdim etmagan. Oldinlari bu kabi davrlar ko'z yumilgan yoki unchalik e'tibor berilmagan bo'lishi mumkin. Yangi tizim esa uning soliq ma'lumotlarini yakka tartibdagi tadbirkor sifatidagi ro'yxatdan o'tganligini yoki dehqon xo'jaligi a'zoligini tekshiradi. Agar bu davrlar uchun tegishli hujjatlar yoki to'lovlar topilmasa, bu davrlar stajga qo'shilmasligi mumkin. Bu nafaqaning miqdoriga bevosita ta'sir qiladi. 4. Turli hududlarda ishlaganlar yoki familiyasini o'zgartirganlar. Misol uchun, Gulnora opa 1967 yilda tug'ilgan. U turmushga chiqqanidan so'ng familiyasini o'zgartirgan, lekin ba'zi ish joy chota. Yaşşafımayı tümüyle tellatın o batarakinaten geçatilidinnetini teddat najilatta eski familiyasi bilan rasmiylashtirilgan hujjatlari qolib ketgan yoki bo'lmasa umrining bir qismini boshqa viloyatda ishlagan va u yerdagi ma'lumotlari uning hozirgi yashash joyidagi pensiya jamg'armasi bazasida to'liq aks etmagan. Yangi tizim FHDI organlari ma'lumotlari bilan bog'lanib familiya o'zgarishlarini avtomatik tekshiradi. Ammo turli hududlardagi ish stajlari to'liq jamlanmagan bo'lishi mumkin. Bu holatda Gulnora opaning o'zi tegishli ma'lumotnomalarni yig'ib pensiya jamg'armasiga taqdim etishi kerak bo'ladi. Aks holda uning staji kamayib ketishi mumkin. Leji qaramog'ida bo'lgan shaxslar uchun qo'shimcha nafaqa olganlar. Misol uchun, Otajon amaki 1942 yilda tug'ilgan, lekin misol uchun 1930-1965 oraligidan birini olamiz. Masalan, 1935 yilda tug'ilgan. U qaramog'ida voyaga yetmagan nabirasi borligi sababli nafaqasiga qo'shimcha pul olar edi. Endilikda nabirasi SMS yoshga to'lgan, ammo Otajon amaki bu haqda pensiya jamg'armasiga xabar bermagan. Yangi tizim FHDI ma'lumotlar bazasi orqali nabirasining tug'ilgan sanasini va hozirgi yoshini avtomatik tarzda tekshiradi. Agar nabira voyaga yetganligi aniqlansa, Otajon amakining qo'shimcha nafaqasi to'xtatiladi. Bu kabi holatda ortiqcha to'langan summa qaytarilishi ham talab qilinishi mumkin. 6. Ikkita nafaqa oladigan shaxslar. Ba'zi hollarda fuqarolar turli asoslar bo'yicha ikkita nafaqa olishlari mumkin edi. Masalan, yoshga doir va nogironlik bo'yicha yoki ikki davlatdan nafaqa olish. Yangi tizim bunday holatlarni aniqlashga va mavjud qonunchilikka muvofiq faqat bitta nafaqaning to'lanishi tasta mendaki tinlanalla samtashi kalagandaram qarasra tilgan. Bu yerda ham ma'lumotlar bazalari orasidagi integratsiya muhim rol o'ynaydi. Ushbu misollar shuni ko'rsatadiki, yangi tekshiruvlar asosan ma'lumotlar aniqligini ta'minlashga qaratilgan. Kimning hujjatlari to'liq va aniq bo'lsa, savotirlanishga sabab yo'q. Aksincha, agar qandaydir noaniqliklar mavjud bo'lsa, ularni hozirdanoq aniqlab, to'g'rilash choralarini ko'rish zarur. Istisnolar, tuzoqlar va noaniq nuanslar. Bu tizimning joriy etilishi bilan bog'liq bo'lgan bir qator istisnolar, potensial tuzoqlar va odatda e'tibor berilmaydigan ammo muhim bo'lgan nuanslar mavjud. Bularni bilish sizga jarayonni tushunishda va ehtimoliy muammolarni oldini olishda yordam beradi. 1. Hujjatlarning yo'qolishi va ularni tiklash imkoniyatlari. Eng keng tarqalgan muammolardan biri bu mehnat daftarchasi yoki ish haqini tasdiqlovchi ma'lumotnomalarning yo'qolishi. Agar sizda bunday muammo bo'lsa, umidsizlanmang. Birinchi qadam avvalgi ish joylaringizga murojaat qiling. Agar korxona hali faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ular aqdiltilik arxivdan
ma'lumotnomalar berishlari shart. Ikkinchi qadam, agar korxona tugatilgan yoki qayta tashkil etilgan bo'lsa, uning arxiv hujjatlari hududiy davlat arxivlariga topshirilgan bo'ladi. Siz O'zbekiston Respublikasi arxiv ishi agentligiga yoki uning hududiy bo'limlariga murojaat qilishingiz mumkin. Ular sizga mehnat stajingizni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomalarini berishlari shart. Bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin. Shuning uchun iloji boricha tezroq harakat qilish lozim. Uchinchi qadam, agar yuqoridagi usullar yordam bermasa, sud orqali mehnat stajini tasdiqlash imkoniyati ham mavjud. Bu eng oqsirgi chora bo'lib, guvohlar ko'rsatmasi va boshqa dalillar asosida amalga oshiriladi. O'qish davrlari, bolalar parvarishi va harbiy xizmat. Bu davrlar ham mehnat stajiga kiritiladi, ammo ularni tasdiqlash uchun alohida hujjatlar talab qilinadi. Oliy o'quv yurtlarida o'qish davri, diplom nusxasi yoki o'qish joyidan ma'lumotnoma, harbiy xizmat davri, harbiy bilet nusxasi. Bolalar parvarishi ta'tilida bo'lgan davr. Farzandning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi va pensiya jamg'armasiga yozilgan tegishli ariza. Bu davr ko'pincha ayollar stajiga qo'shiladi va 3-farzandga qadar jami 6 yilgacha bo'lishi mumkin. Yangi tizimda FHDU ma'lumotlari orqali farzandlarning tug'ilgan sanalari tekshiriladi. Agar siz ushbu imtiyozdan foydalangan bo'lsangiz, hujjatlaringizni tayyorlab qo'ying. 3. Eski korxonalarning ma'lumotlari. SSSR davrida ishlagan ko'plab korxonalar hozirda mavjud emas yoki ularning arxivlari tartibsiz holda saqlangan. Bu holatda pensiya jamg'armasi ko'pincha soliq idorasi ma'lumotlar bazasiga murojaat qiladi, ammo oldingi yillardagi soliq ma'lumotlari ham har doim to'liq bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun bu davrlar uchun imkon qadar ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalarni, orden va medallar, mukofotlar kabi bilvosita dalillarni ham tayyorlab qo'yish maqsadga muvofiqdir. Mehnat daftarchasidagi har bir yozuvga e'tibor bering. Bir shtamp yoki sana tushib qolmasin. inson omili va yangi tizimdagi qisatolar. Har qanday yangi tizim joriy etilganda dastlabki bosqichlarda teknik qisatolar yoki inson omili sababli yuzaga keladigan kamchiliklar bo'lishi mumkin. Misol uchun, ma'lumotlar bazasiga kiritishda qisatolar, ismlarning noto'g'ri yozilishi bilan nananya tamanno tobidishyanjda masalan pandevazashin basan ali o'rniga oli sanalarning aralashib ketishi kabi holatlar. Shuning uchun pensiya jamg'armasidan sizning shaxsiy ma'lumotlaringiz qanday kiritilganligini so'rashdan cho'chimang. Agar sato aniqlansa, darhol uni tuzatish choralarini ko'rish kerak. Sizning faolligingiz bu yerda juda muhim. Chet elda yashovchi nafaqaxo'rlar. Agar siz chet elda yashasangiz va O'zbekistonda nafaqa olsangiz, bu tekshiruvlar sizga ham tegishli bo'ladi. O'zbekistonning diplomatik vakolatxonalari yoki konsulliklari orqali hujjatlarni yuborish yoki yangilashga to'g'ri kelishi mumkin. Ba'zi hollarda konsulliklar orqali tiriklik to'g'risidagi ma'lumotnomani taqdim etish talab qilinadi. Bu esa nafaqa to'lashni davom ettirish uchun zarurdir. Asli bu faqat nafaqani qisqartirish uchunmi? Ko'pchilikda bu tekshiruvlar faqat nafaqani kamaytirish uchun qilinadi degan savotir bor. Biroq bu har doim ham shunday emas. Aksariyat hollarda tekshiruvlar adolatni tiklashga qaratilgan. Ba'zi nafaqaxo'rlarning staji noto'g'ri hisoblangan bo'lishi mumkin va tekshiruv natijasida ularning nafaqalari oshirilishi ham mumkin. Masalan, agar ilgari ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnoma to'liq bo'lmaganligi sababli nafaqa kam hisoblangan bo'lsa, yangi tizim orqali aniqroq ma'lumotlar topilib, nafaqa qayta hisoblanishi va ko'payishi mumkin. Shuning uchun har bir holat individual ravishda ko'rib chiqiladi. Xulosa qilib aytganda, bu tekshiruvlar nafaqa tizimini modernizatsiya qilish, shaffofligini oshirish va barcha fuqarolarga nisbatan adolatli yondashuvni ta'minlashga qaratilgan. Faqatgina tayyor bo'lish va o'z hujjatlaringizni tartibga solish orqali siz har qanday ehtimoliy muammolarni oldini olishingiz mumkin. Amaliy maslahatlar nima qilish kerak? Endi esa eng muhim qismga o'tamiz. Ushbu yangi tekshiruvlarga qanday tayyorgarlik ko'rish va nima qilish kerakligi haqida aniq amaliy tavsiyalar, harakat rejasi quyidagicha bo'lishi kerak. Hujjatlaringizni to'plang va ko'rib chiqing. Bu eng birinchi va asosiy qadamdir. Sizning nafaqa olishingiz uchun asos bo'lgan barcha hujjatlarni bir joyga to'plang va ularni sinchiklab ko'zdan kechiring. Takaman pasportingiz asli va nusxasi.
familiyasi o'zgargan bo'lsa, familiya o'zgarganligi haqidagi guvohnoma, masalan nikoh guvohnomasi, mehnat daftarchasi bu sizning asosiy hujjatlaringizdan biridir. Undagi har bir yozuvni diqqat bilan tekshiring. Ishga kirgan va ishdan bo'shagan sanalar korsononomi. Lavozimlar aniq yozilganligiga e'tibor bering. Barcha muhrlar va imzolar joyida bo'lishi kerak. Agar qandaydir yozuv ochib ketgan bo'lsa yoki noaniq bo'lsa, bunga alohida e'tibor qaratish kerak. Ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar. Ayniqsa nafaqa tayinlash uchun hisobga olingan davrdagi ish haqi to'g'risidagi ma'lumotnomalar. Odatda oksirgi qancha yillik. Bu ma'lumotnomalarning asl nusxalari va ulardagi raqamlar, imzolar aniq ekanligiga ishonch jaksa xos. Ji tingta dasa sana i qalajimni tasdiqlovchi hujjatlar, diplom nusxasi agar o'qish davri stajga qo'shiladigan bo'lsa va harbiy biletda harbiy xizmat davri uchun chavdan farzandlarning tug'ilganlik haqidagi guvohnomalari, agar bolalar parvarishi ta'tilida bo'lgan bo'lsangiz, barcha farzandlarning guvohnomalarini tayyorlab qo'ying. Nikoh va ajrim guvohnomalari agar familiya o'zgargan bo'lsa, nogironlik guvohnomasi agar mavjud bo'lsa, boshqa imtiyozli hujjatlar agar siz biron bir imtiyozli toifaga kirsangiz, masalan Chernobil AESda ishlaganlik, tog'kon sanoatida ishlaganlik va hokazo do pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. Hujjatlaringizni ko'zdan kechirib bo'lganingizdan so'ng o'zingiz yashayotgan hududdagi O'zbekiston Respublikasi ijtimoiy himoya agentligining pensiya jamg'armasi bo'limiga shaxsan borishingiz tavsiya etiladi. Qayerga borish kerak? Mahalliy pensiya jamg'armasi bo'limi yoki ijtimoiy himoya markazlari. Nima uchun borish kerak? Sizning shaxsiy jildingiz personalni delo bilan tanishish uchun. Nima so'rash kerak? Sizning barcha ma'lumotlaringiz elektron bazaga to'g'ri kiritilganmi? Mehnat stajingiz to'liq hisoblanganmi? Ish haqingiz bo'yicha ma'lumotlar soliq idorasi ma'lumotlari bilan mos keladimi? Yangi tekshiruvlar sizga qanday ta'sir qilishi mumkinligi haqida ma'lumot oling. Ta'kidi qaysi xodimga murojaat qilish kerak? Odatda pensiya bo'limi mutaxassislari bu masalalarda maslahat beradilar. 3. Qanday hujjatlarni so'rash kerak? Agar sizda biror bir shubha tug'ilsa yoki ma'lumotlaringizda noaniqliklar bor deb hisoblasangiz, pensiya jamg'armasidan o'zingizning shaxsiy ma'lumotlaringizning elektron nusxasini agar mavjud bo'lsa yoki ma'lumotnomalar olishni so'rashingiz mumkin. Ayniqsa staj hisoboti va ish haqi bo'yicha hisob kitoblarning batafsil tafsilotini talab qilishga haqqingiz bor. Agar nomuvofiqliklar aniqlansa nima qilish kerak? Agar pensiya jamg'armasida sizning hujjatlaringizda yoki elektron bazadagi ma'lumotlarda qandaydir nomuvofiqliklar aniqlansa, tushuntirish qisati yozish. Nima uchun bu nomuvofiqlik yuzaga kelganligini tushuntiruvchi yozma ariza tayyorlang. Misol uchun, mehnat daftarchamda 1995-1996 yillardagi yozuv tushib qolgan, lekin men shu davrda haqiqatda A korxonasida ishlaganman. Buni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomasi ilova qilinadi kabi qo'shimcha hujjatlar taqdim etish, yo'qolgan hujjatlarning nusxalari, arxiv ma'lumotnomalari, ish joyidan berilgan ma'lumotnomalar, guvohlarning ko'rsatmalari kabi dalillarni taqdim eting. Tavakkuzlar murojaatingizni ro'yxatdan o'tkazish. Barcha taqdim etilgan hujjatlar va arizalar pensiya jamg'armasida ro'yxatdan o'tganligiga ishonch hosil qiling. Murojaatingizning kirish raqamini va sanasini albatta olib qo'ying. Bu keyinchalik sizning haqqingizni himoya qilishda muhim rol o'ynaydi. Muddati tekshiruvlar apreldan boshlanganligi sababli iloji boricha kechiktirmasdan harakat qiling. 5. Barcha hujjatlarning nusxalarini saqlang. Har doim barcha hujjatlaringizning nusxalarini o'zingizda saqlang. Har qanday rasmiy tashkilotga hujjat topshirganingizda ularning nusxalarini tayyorlab, asl nusxalarini faqatgina solishtirish uchun ko'rsating. Shuningdek, bergan arizalaringizning ham nusxalarini olib, ular puttanampularini bir qaqababun tanki lu Sodemning imzosi va sanasi bo'lishini ta'minlang. Bu sizga kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan har qanday tortishuvlarda o'z haqqingizni isbotlashga yordam beradi.
Huquqiy maslahat. Agar vaziyat murakkab bo'lsa yoki siz o'zingizning haqqingiz buzilayotganini his qilsangiz, yuridik maslahat olishdan cho'chimang. Advokatlar pensiya masalalarida sizga yordam berishlari mumkin. Ba'zi hollarda nohaqlik yuzaga kelgan deb hisoblasangiz, yuqori turuvchi organlarga yoki sudga murojaat qilish huquqingiz bor. Yana bir bor takrorlayman. Bu tekshiruvlar nafaqaxo'rlarni jazolash uchun emas, balki tizimni adolatli va shaffof qilish uchun qilinmoqda. Shuning uchun vaziyatga xotirjamlik bilan yondashing va yuqorida keltirilgan tavsiyalarga amal qiling. Hurmatli do'stlar, bugungi mavzuyimiz shu edi. Menimcha bu ma'lumotlar 1930 yildan 1965 yilgacha tug'ilgan nafaqaxo'rlarimiz uchun juda foydali bo'ldi. Bu yangi tekshiruvlar kimlar uchundir xavotirli bo'lsa, kimlar uchundir nafaqani aniqlashtirish va hattoki oshirish imkoniyatini beradi. Eng muhimi tayyor bo'lish va o'z huquqlaringizni bilishdir. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Siz bu tekshiruvlar haqida nima deb o'ylaysiz? Bu sizga ta'sir qildimi? Qanday muammolarga duch keldingiz yoki qanday yechim topdingiz? O'z tajribalaringiz bilan bo'lishing. Bu boshqa tomoshabinlar uchun ham juda foydali bo'ladi. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, chunki biz siz uchun doimo eng dolzarb va foydali ma'lumotlarni topishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha